Ekanmiz. Keyingi birinchi obunachilar, mana temirli so'rilarimizdan boshlagan inshaalloh. Xudo xohlasa, chiroyli qilib. Размер i 240 290, 2,5 go'sht deyiladi размер i. Сварка lar qarang, to'ldirib, чётко сварка lar qilibdi, xudo xohlasa. Ustunlari 8ga 8, спинка lari ham 8ga 8, 8ga 4, 8ga 4, 4ga 2,5. Xudo xohlasa, mana tilanchaqlab шпаклёвка larni tutamiz, chiroyli bo'ladi. Mana yerga лиственный, mana yerga bundoq qilib xatak boshqasi turib, x qilib profildan tortiladi inshaalloh. Buni ham bitishini ko'rsatamiz. Tevlarga koronalar o'rnaydi, tumka gullar bo'ladi betlarda, chiroyligina. Mana shu tumka gullar o'rnaydi, shu holatda chiroyli naqshli bo'lib. Tevlarda koronalar ham bor. Oyog'ini to'g'ri подставка lar qo'yiladi, konkret чётко chiqadi xohlasa. Ikki xil varianti bor. Mana bu ham ustuni 8ga 8, 8ga 4, 6ga 4, 4ga 2,5. Betiga лист o'rnaydi. Betiga ham X bo'lib turib profilda o'rnaydi. O'zi monetlarni quyib chiqiladi, сварка larni chiroyli qilib sindirib. Quyib qilinadi. Bitsa boshqacharoq bo'ladi. Mana shunday qilib o'rnatamiz buni. Bitta viloyatimiz boshqacharoq bo'ladi размер i. 8ga 4 chiqdi. Bular ham ilintirib qo'yganmiz, o'zi quyamiz buni ham. Bu ham 8ga 4, 6ga 4ligi, 8ga 4lik. Shunaqa shifonimiz ham bor. Buni ham ustimi 8 8, 8ga 4, 10ga 5dan bo'lgan qalinda. Profilimizda стенка si 1,5, 1,7lik shunaqa qilib ishlatgan hozir. Bu shifonimiz 4ga 3 размер i. To'mi ham yopiladi. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar, inshaalloh bitkazib beramiz. Stol ustunlarimiz, reykalari, polini ham qalinligi shu taxtamizdan bo'ladi, 3 santimetrlik. Telefon qilaverasizlar, inshaalloh sizlarga ham bitkazib beramiz. Telefon nomerimiz 94 461 55 53. Сварка larga e'tibor berasizlar. Yo'qlar qilib beramiz. Yig'ishtiriladi, buni yutug'i yig'ishtiriladi.